Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga Turkiyada mashhur bo'lgan turk kurabiyesi, ya'ni ruschada maysevoy pechenyeni qanday tayyorlanishini ko'rsatib beraman. Juda ham ajoyib og'izda eriydigan pechenye, ya'ni kurabiya bo'ldi. Kerakli masalliqlarimiz: 1 stakan shakar, 2 stakan misr uni, ya'ni makkajo'xori uni, kukuruzniy muka deydi ruslarda, 1 dona tuxum sarig'i, 250 gram sariyog', 2 stakan bug'doy uni, 1 paket vanilin va 1 osh qoshiq iste'mol sodasi kerak bo'ladi. Ustini bezab olish uchun doktor Otker'ning suslama glazuri deydi. Bu Turkiyada rangli bo'yoqli glazurlardan foydalandim. Mana ko'rib turganingizdek, sariyog'imizni shakar bilan qo'shib ezib olish uchun bir idishga bo'shatib olyapman. Ana ustiga 1 stakan shakar qo'shib, yaxshilab mikser yordamida ezib olyapman. Agar saxirni pudradan foydalansangiz, mikser ishlatishingiz kerak bo'lmaydi. Mikser ishlatmasangiz ham bo'ladi. Shakarni kristallari erish uchun mikserdan foydalandim. Ana endi 1 dona tuxum sarig'ini qo'shib, yana ezishda davom etamiz mikser yordamida. Mana ko'rib turganingizdek, yaxshilab shakarimiz kristallari ezilib ketdi. Yumshoq massa hosil bo'ldi. Ana endi 2 stakan makkajo'xori unini solib, ustidan 1 paket vanilin va 1 osh qoshiq iste'mol sodasini solib, yaxshilab aralashtiramiz. Mana ko'rib turganingizdek, qorishtirib olyapmiz. Va endi ustiga 2 stakan bug'doy unini elaymiz. Meni qoshig'im stakanni o'lchovida, ya'ni 200-250 gram ketadi. O'shaning uchun qoshiq bilan ko'rsatyapman. Ya'ni 2 stakan. 2 stakan unimizni elab oldim mana, ko'rib turganingizdek, va yumshoqqina xamir oldim. Xamirimizni plyonka ustiga un sepib, unni ustiga yo'g'irib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, stretch yoki pishvoy plyonka ustiga to'ksangiz ham bo'ladi xamirni, va mana shunday qilib xamirimizni yo'g'irib pishvoy plyonkaga, ya'ni paketga o'rab, xolodilnikda 30 minut tindirishga qo'yamiz. Mana 30 minutdan keyin tingan xamirimizni olamiz xolodilnikdan. Chiqarib olgach, yaxshilab o'qlov yordamida yoyib, shakl berib, formachkalar yordamida shakllarga bo'lib kesib chiqamiz. Batnisimizni yog'lab olamiz. Mana va shakl berib, pechenyalarimizni, qurabiyalarimizni kesib oldik va patnisga joylashtirdik. Mana patnisga joylab oldim. Xuddi shunday qilib qolgan xamirlarni ham anda qilib kesib olamiz. Xamirlarimiz ko'rib turganingizdek kamaydi. Kichrayib borayapti xamirimiz borgan sari. Atxot chiqarmaslikni yo'li, eng oxirida qolgan xamirimizni ham bir qolipni ichiga solib, mana yurakcha qolipiga solib, manda qilib yasab borasiz. Mana atxot chiqmadi va 180 daraja qizdirilgan duxovkada 15-20 minut davomida pishirib olasiz. Mana pishib chiqqan kurabiya, ya'ni pechenyalarimizni ustini glazur, suslama glazuri bilan bezab olyapman. Xohlasangiz saxirni pudra sepsangiz ham bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek bezab oldim. Turkiyada suslama glazuri deydi. Bezak glazuri, ya'ni. Mana kurabiyalarimiz juda ham ajoyib bo'lib tayyor bo'ldi. Mana tayyor kurabiyalarimizni turk qahvasi bilan ichish uchun dasturxonga tortiq etdik. Juda ham ajoyib, yumshoq, og'izda eriydigan kurabiya bo'ldi. Mana sizlarga ham tayyorlab ko'rishni maslahat bergan bo'lardim. E'tiboringiz uchun rahmat.